Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Shamollashga qarshi beqiyos shifo manbai hisoblangan malina fitosterin moddalariga boy. Bu modda asteroskleroz rivojlanishining oldini oladi. Ba'zi uy bekalari malinadan murabbo hozirlaganda uni ezib, doka yoki elakdan chiqarib urug'idan tozalashadi. Bunday qilmaganingiz ma'qul, chunki sterin moddasi malinaning aynan urug'charlarida joylashgan. Malina barglari ham teri kasalliklarga davo bo'ladi. Tibetda malina barglari bilan prostata bezini davolashda yordamchi damlama tayyorlashadi. Yarim litr suvga 2 osh qoshiq quritilgan malina barglarini solib, yarim soat davomida past olovda qaynatiladi. Damlamani 1 soat tindirib, yarim stakandan kuniga 3 mahal ichiladi. Malina allergiyani qo'zg'atishi mumkin. Shuningdek, podagra, buyrak kasalliklari, gastrit va oshqozon yarasiga chalingan bemorlar ehtiyot bo'lganlari ma'qul. Kanalimizni kuzating va eng so'nggi siz uchun foydali bo'lgan maslahatlarga ega bo'ling. Dasturlarimiz ma'qul kelsa, like bosing. E'tiboringiz uchun rahmat.